Qarang, 5 yoshli bola ranglarni ham bilishi kerak, shakllarni ham bilishi kerak, mevalarni, sabzavotlarni ajrata olishi kerak. Bular hali занятия ni davom ettirish kerak. Mayli, почемучка tipida o'tkazadimi, lekin эхолалия si ham bor, hali so'zlarni qaytaryapti, o'zi anglab qilmayaptida. Masalan, siz aytganingizni qaytaryaptida, hali baribir ozgina bor bunda. Abakir, nechta ko'zing bor? Ikkita. Uchtami? Shu uchtami? Yo'q, qara, qara. Uyani. Nechta qulog'ing bor? Nechta? Uchta. Uchta. Nechta burning bor? Bitta. Bitta. Nechta og'zing bor? Og'zing nechta? To'rtta. To'rtta.